har kuni yana ko'plab odamlar kelishmoqda shu sabab bir birining ustiga chiqib ketgan odamlarni ko'ryapman bir uyda ming kishi bo'lishi mumkin bu ikki xonali xonadonda yuz nafar odam bor degani men bir chodirda ellik kishining tasvirini ko'rdim va vaziyat juda og'ir bu yerdagilar suhbatlashganimizda bizga faqat oziq ovqat va suv kerak deyishmoqda ular misrdan insonparvarlik yo'lagini qayta ochib yuzlab yuk motarlarining bu yerdagi odamlarga yetib kelishiga ruxsat berishini istamoqda bu yerda vaziyat yomon lekin g'azo shahrida va shimolda qolganlar uchun vaziyat bundan ham og'ir taxminlarga ko'ra tanklar kirib bormagan shaharning sharqiy qismida ikki yuz mingga yaqin yoki ya undan ko'proq odam tiqilib qolgan taxminan o'ttiz besh kundan beri misrdan kelgan besh yuz olti yuzga yaqin yordam mo'taridan hech qanday yordam oziq ovqat suv yoki dori darmon olishmagan